Yangi siyaset, yangi hayat bir kunda hech qayerda bo'lmaydi. Chala partishi ishlar albatta yaxshi oqibatga olib kelmaydi. Bizlarning siyosatimiz shundayki, bizlar bamisoli bilasizmi, ochig'ini aytsam, mana qil ustida, jannatda o'tayotgan qil ustida Alloh taolo o'tkazadigan paytda bizlar ham bamisoli mana shu qil ustidan o'tayapmiz. Bu yerga ham burilish mumkin emas, bu yerga ham burilish mumkin emas. Shu qil ustidan o'tishimiz kerak. Mana shu kunlarni boshimizdan kechiryapmiz bizlar. Prezident hazratlari, ijoza bering, so'zimizni shunday boshlaylik. Ey istiqlol qahramoni, keling sizni bag'rimizga bosaylik. Butun milliy g'ururimiz bilan va hayajonlangan vijdonimiz bilan sizni yelkamizga ko'taraylik. Bugun biz uchun buyuk bir bayramdir. Yurtimiz, musulmon xalqimiz 70 yildan buyon qamxo'r, jallod, zolim, diktator, xudosiz kommunist partiyasidan tortgan azob-uqubati tarixda misli ko'rilmagan. Qarang'u jinoyat panjasidan qurtilarmikun, unday kunni ko'rarmikunmiz degan deb yuraklarimiz ezlar edi. Bu hasrat va armon bilan minglab buyuklarimiz vatansiz dunyodan ko'zlari ochib ketdi. Buyuk milliy orzu va armonni 1991 yilning 31 avgust kuni bo'yningizga qilich va ko'kragingizga piramid qadalgan holda bukulmas milliy irodangiz bilan dadil butun dunyoga vatan istiqlolini e'lon etdingiz. O'zbekiston mustaqil, hurmatga loyiq, teng haqli bir davlat dedingiz. Bu munosabatla bugun ko'p ulug' bir xotirani eslash majburiyatdamiz. U bo'lsa marhum hurmatli bobangiz Abdulg'ani akamiz. Siz tug'ilganda va o'shanday qirg'in ma'yuslik chog'da janobingizdan yuragini tagida saqlagan umidi ila sizga muborak islom otini hech bir oqibatdan qo'rqmay qo'ygan edi. Janobingiz lütfen ijoza bersangiz, o'z turmushimizdan biroz ma'lumot bersak. Bundan 70 yil ilgari yurtda ro'y bergan kommunist qonxo'r birodar kuch jaddallari vijdonsizcha vatandoshlar ustiga yuritgan zulm va terrorlarga chiday olmay chetga qochish boshlanib ketdi. Jannat misol vatandan hech qavmdan ajralib muhojirat darbadarlari bo'lib bir qismi bosh yalang parishon holda Suudi Arabistonga keldik. Qirol Abdulaziz Abdurahmon bin Abdurahmon Al Saud rahmatullohi alayh bizga ko'ksini ochdi, bizga amon berdi. Janob prezident hazratlari, Jidda bilan Toshkent arasida O'zbekiston havo yo'llarini ochishingiz biz uchun buyuk savobdir. Va ayni vaqtda bo'yli bordi keldi aloqalar musulmonlar arasida do'stlik va hamkorlikni kuchaytirib yuboradi. Bu xilda olib borayotgan to'g'ri siyosatingiz bilan sizni qutlaymiz. Bizga ko'p qiymatli vaqtingizni berib quvontirganingiz uchun ko'p rahmat. Alloh taolo hamisha yo'ldoshingiz bo'lsin.